Assalomu alaykum yurtdoshlar, mana kvartiramiz ham уже bitib qoldi. Последний ishlar qolgan. Garderob. Mana ariston hamma narsalarimiz bor. Tomondan konditsioner. Kuxnyamizda ham ozroq chala ishlari bor. Mana zalimiz, mana koridorimiz. Bu mana shu zalimiz bo'ladi. Bu yer ham bitgan, avtomatik hammasi tayyor. Bu detskiy emas. Detskimiz bitta listra qolgan. Bu spa